Do'stlar, Cobalt 2014 yil ishlab chiqarilganini ko'ringlarchi. Bir ajoyib bir 17 mi bilmadim, diski 18 mi 17 ekan. 215 ga 55 17 razmerli diskga balon qo'yib qo'yishdi. Xo'p, e'tibor berasizlar mashinaga. 2014 yilgi Cobalt. Xo'p, metan gaz bor, ABS bor, konditsioneri bor. Yurgani qancha bo'ldi? 200 ming yurdi. 2014 deyapsiz. Motor hadoy yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Kraskasi qayerlarda? Toza. Petnoret to'kka ham yo'q. Yo'q. Bo'lsa kraska toza, e'tibor berib qo'yasizlar. Pulti bor mashinani. Orqa oynada tonirovka, salonga e'tibor beringlar. Chexol, polik degan narsa 201 ming 11 km mana. Shunga qilib qo'yishdi do'stlar mashinani. Moskva shahri va Moskva viloyatida registratsiyadan qiynalayotganlar uchun xushxabar. Biz sizga tezkor, ishonchli 100% kafolatlangan registratsiya xizmatini taklif qilamiz. Ma'lumotlar bazasidan chiqishiga esa kafolat beramiz. Shuningdek, bizda notarial tarjima xizmati ham mavjud. Eng asosiysi, hujjatni siz yashaydigan manzilgacha yetkazib beramiz. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Ishonchingiz uchun rahmat. O 17 diskka balon, orqaga e'tibor berasiz, stop qo'yilgan, spoiler qo'yilgan. Xullas, qarab qo'yilgan, qilinish kerak bo'lgan narsalar hammasi qilingan ekan. Ortog'i bilan ochib yuring, ortasini, krasiyasini toza deb yubekas. Xo'p. Sizdanmi aka, qani egasi? Narxi necha bo'ladi aka buni? 11 ming kami bor aka. 11 ming kami bor kelishlar. Dehqonchilikmi, foydalanuvchimi? Tirikchilikmi? Egalaridan deymiz-a. O'zingizlar nomingizda hujjatda muammo yo'q, bittada o'tkazib berasizlar. 11 ming so'rayapsiz. Kami bor, kami bor, ancha qimmatroq emasmi 11 ming? Yo'q, yaxshi, keling. Kelishiladi baribir-a. Tushib beriladi. Telefon raqamingizni bering. 99 kod bilan 885 1301 ga telefon qilsanglar to'liq batafsil ma'lumotni egalaringizdan olasizlar. Savdosi qanaqa bo'ldi aka, necha pul bermadinglar bugun? 1300 ga bermadim. Qanchaga? 1300 naqdga bermadinglar. 1300 tepasiga kelishiladi. Bozoringlar bersin. Do'stlar, Andijondan navbatdagi Cobalt ko'ringlarchi, Mokri svetdagi 13-chi yilgi Cobalt. Yurganda qancha dedingiz aka buni? 345 ming probelik Bars balon qo'yilgan mokri svetli Cobalt. 2-pozitsiyami bu? 2-pozitsiya. 346489 km yurgan mashinani mana o'zingizlar bir qator ko'rib e'tibor berib ko'rasizlar. Chexollari, oyoq tagida ko'rgi polilari bor ekan. Kraskasi qayerlarida aka endi buni? 30% yengil kraskasi bor deyapti. Qaysi detallarda endi u aka endi? Oldi kapot, krilo, bagajda, shunaqa. Oldi kapot, krilo, nechta krilo? Ikko krilo. Ikko krilo i orqa bagaj, shunaqami? Ha. Narxi nech bo'ladi aka buni? 8.5 ming. 8.5 kami bor kelishiladi, shunaqami? Shunaqa. Bugun qanaqa bo'ldi savdosi? 8 ming berishyapti. 8 so'radi. Telefon raqamingizni berasizmi? Mashina pulchilarga 8 ga bermadingiz. Musofirda turib ota-onangizning ko'ngini ko'tarish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy alayhissalom o'zaro hadiyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejizga aytmaganlar. Bu borada sizga islomiy sovg'alar 1000 ga yaqin turlari katalog tayyorlagan shunaqa islomiy sovg'alarni taklif etadi. O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublikasi dastavka bepul holatda manzilga yetkazamiz va qolaversa onalar uchun, ahli ayollaringiz uchun shunaqa go'zal bo'lgan kiyim kechaklarni bahorgi sezon tufayli shunaqa go'zal holatda turetski forma asosida islomiy sovg'alarga qo'shimcha olibsiz. Kiyim kechaklarni siz azizlarga taklif qilamiz. 93 kodi bilan 417 01 41. 01 41. Telefon qila olasizlar ishqibozlar. O'z nomingizda, hujjatda muammo yo'q. Gazlari bor. Gaz pas bor. Tekshirish bo'ladi. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, Cobalt'ni 2014 yilgi esa ko'ringlarchi, hozirgi uje yevro variantdagi oblisovka qilib qo'yilishdi oldiga. Buni kraskasi qayerlarida aka? Orqada hozir ko'rsatamiz. Xo'p, mashinada ABS bor, gaz bor, konditsioneri bor. Qancha yurdi bu? 346 ming yurgan mashinani motori qanaqa aka buni? Rasod qilmayaptimi? Remontdan chiqdimi uje? Balonlaringiz
14 razmiyeli 4 de yangi balon koyup koyuştu. Hop, orkada kirasiga bordingiz, o'z ko'rsatamiz. Yurgani 346224 km yurgan mashina, mexanika korobka, konditsioneri bor. Endi chiqib bo'lik, o'zining davrida qilingan ekan. Orqasini qana ochamiz aka. Ochib pultingiz boringchi. Endi nima to'kilib ketganmi aka? Milyon tur. Hoppa. Piyoda mana. Rezinka. İtelar. Kirasiya qayerda aka? Ha? Kapot kirilar eshik. Mash orqa kapot. Hop. Bu yechilmagan mı? Yechilgan ekan. Yechilgan ekan. E qaysi krilo? Mokirlar polnimi? Ha, mash krilo. Mash krilo. 1.5-da. 1.5-da. Mash 3 detal bo'lyaptimi? Bu yoq o'tmagan bu yoq tomonga. Bu o'tgan o'tmagan. Bu toza. Narxi nech bo'ladi aka mashinaning? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Savdosi qanaqa bo'ladi aka buni? Savdosi? Naqqa kelsam? Faqat naqqa. Variant barter yo'q. Bartır bor. Bartır bor ha. Telefon raqamingizni beramizmi? 97lik. 97 kod bilan 551 551 0202. 0202 telefon qilasizlar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olasizlar. Lekin sirovimizga qancha bermaz bugun? 8000. 8000 naqdga bermaz. Kamini qo'ysa berasiz. Boshqa turishlar 8000 beribdi, demak 8000 tepasiga kelishiladi. Kobalt'ın 2020 yılı ishlab chiqarilganini ko'ringlarchi, mexanikasi ekan, kraskasi qanaqa aka buni? Toza. Toza. Yurgani qancha bo'ldi? 86000. 86000 yurgan 2020. Motor hadi yaxshimi? Gaz bormi? Xarajat yo'qmi? Yo'q. Xarajat yo'q. Oladim, minnat deyilyapti. Xo'p. Mana gaz, bu yerda ABS, konditsioner hammasi bor. Texnik holat yaxshi deyilyapti, kraska toza deyildi. Yana nimasini aytishimiz mumkin? Balon holatlari Nexon balon qo'yib qo'yishdi, o'sha Captiva'larga qo'yadi yonidan. Voh, mana opasi mana qabul bo'libdi. Namoz vaqtlari. Uni 86620 km yurgan, monitor qo'yib qo'yilgan, mexanika, chexol bo'lgan, salonlarida bor ekan endi. Hammasini aytib o'tish shartmas, endi o'zingizlar ko'ryapsizlar do'stlar. To'g'risi, og'izam tolib ketdi. Ettamandan beri bilmadim, 100 ga yaqin mashina syomka qildim. Borib jag'iz ham to'lib ketar ekan, to'g'risi bitta gaplar qaytarib o'rib, syomka qilib o'rib. Xo'p, mana 90 ta metan, bir nimalar, nasos, itelarni ham ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Voh, dehqonchilik shekli akimni umuman tozalamayam chiqib mashinani. Aka, narxi necha bo'ladi mashinani? 13.5 beramiz. 13.5? Qimmat aytib yubormadingizmi? Yo'q, akam xolos. O'tib beramiz xolos. Kelishiladi, kami bor. Kami bor. Qanaqa bo'lsa odasi bugun? 12 qildi, bermadik. 12 ga bermadingiz. Dehqonchilikmi? Narx aytishdan bir o'rsanglar bo'ladi. O'sha mana bozor 12 ming bergan, lekin egasi mana 13.5 so'rayapti. Xo'p, buni aka savdosini qanaqa qilasiz? Faqat naqd pulga qilasizmi yoki barter variant kelishib berasizmi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdqa. Telefon raqamingizni berasizmi? 91lik. 91 kodi bilan 606 606 08 08 07 telefon qila olasizlar ishqibozlari. Kobaltni do'stlar, ko'chadan, yo'lda bo'yidan syomka qilyapmiz. 2021-yilgisi esa, ko'ringlarchi, 2021-yil ishlab chiqarilgan mashinaga gazdan boshqa hamma yo'q qo'yib qo'yganmiz deyapti egalari. Demak, 4 ta yumshoq balon, Nexon, o'sha Captiva Malibu'larga qo'yiladigan balondan qo'yilgan ekan. Koreyski bo'ladi bu Nexon balon. Buni 21-yil deyapsiz, avtomat bo'ladi bu, ayo mexanikasimi? Avtomat korobka ko'ryapsizlar. Chexol, 3D covering qilingan, 19000 76 km yurgan ekan. Mashinaga tonirovkani tortib ko'rgan, ruxsati bormi yo'qmi aka buni? Ruxsati bor tonirovkani. Balonlar aytib o'tilgandek, yangi 4 ta balon, orqadan ko'rinishi, bu yerda kanal bor, o'tib ko'rsata olmayman. Kraskasi toza mi aka buni? Toza. Kraska top toza. Narxi nech pul aka buni? 14.5 ga o'tib beramiz. 14.5 ming kelishiladigan joyi bor. Savdosini qanaqa qilasiz buni aka? Bank yoki naqd pulga bo'ladi. Bank yoki naqd pul. Varianti yo'q, to'g'ridan-to'g'ri. Barter ham yo'q.
Telefon rakamınızı verelim mi? 33 kodu bulan? 155 00001 Telefon kılığa rastlaşık bazarı bu sefer. Sıra olmasa ki, ne işbirliği birime gazete koyalım mı? Sabını çıkarıp telefon kılışladı. 14'e verilmedi. 14 bin nakit verilmedi. 14 tepesi gelişilerdi. Bazarı süpürsün. Yakında bir de komentar okup oyandım. Aki hadap kımmat moşuna çıkaramazsan sal pul yengir o. Sparklardan, maçlardan çıkarayım da gelirler ki. Kuda kalırsa sparklarını Andijondan kursatçıya hareket kılamız. Azı köptürgen moşunuyla 2019 yılı Spark mekanik emek bu? İkinci payısı mekanik. İkinci payısı mekanik. 135 milyonluk moşunlarına asılaki tanıştırıp ötemem. Hop, ABS kendisinin gaz, bor haması 135 milyonluk. Motor kadar o yakışı mı? Haracat yok ha, kuda kalırsa. Balonu getirip var bilirse tuttu. Yani balon koyulge 14 razmirlik diske balonda. Bir salon getirip var bilirse çihol koyulge. Hop, şu 19 yıl yaptı. Gazla koyulgen. Çok yamaz. Tanirovki orta oynadı. İyi bir oğlum bana. Getirip var bilirse. Aka bunu narxi nech pul? 9000 deyapsiz aka, kamini qilib beraman. 9000 kami bor kelishiladi. O'zingiz nomingizda. Krasiyas qayerlarda? Krasiyas bo'ldi aka. Top toza. Narx 9000 kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun? Bo'lyapti aka, savdo. Nomeringiz bering. 90 kodi bilan 761 10-15 ga telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumot egalarini o'zlaridan olinglar. Nexi 2'ni yili yangiroqdan qidirganlar bo'lsa mana 2015-16 deyilayotgan 163 ming probeli Nexi 2 ko'rishingiz mumkin 1.6 motorda 2016 to'g'ri 2016 yilgi 1.2 1.6 motor metan gaz qo'yilgan bitta orqada orqa krilovda petno bor qolgan joy toza deyilyapti balon holatlari yangi balon qo'yilgan to'rtta krasi bitta namada kırılıyordu petno koyan cevap tozda değil ya prasoy salon çehol bor 163 mi yürüyen 2015-16 deyilirken Nexia 2'nin hasılayı narxı bilan egasi nomerini aytib o'tamiz qani şuna qasına qidirganlar bo'lsa bu yoqanda nima qilishni o'zingizlar bilasizlar hop ustalik metan i telar mana ko'rib ko'rasizlar Bitta orqa kriloda dedingiz-da petnoda? Qo'ygan joy tozami? Qaysi krilo? Shu o'n tomoshi. Nariyadami? Nari tarafda ekan. Uni narxi nechta bo'ladi aka? 7.5. 7.5 kami bor kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'ladi? Biroz bo'laveradi. Variant barcha bera olasiz. Telefon raqamingizni berasizmi? 97. 97 kod bilan 994 7818 telefon qilinglar to'liq batafsil ma'lumot egalarini o'zlaridan olinglar. Qanaqa bo'ldi savdosi aka bugun? Nech pulga esa pul berishdi? 6.5 berishdi. 6.5 ga bermadingiz. 6.5 tepasida kelishiladi. Bozoringiz bo'lsin aka.